Assalomu alaykum, mana City Somaykan a'zolari. Barchangizga kun xayrli bo'lsin. Biz videomizni boshladik. Mana ko'rayotganingizdek, teplitsani mana muz qoplab yotibdi mana. Qalinligi, yoki ko'rayotganingizdek, 5 santimetrgacha. Tashqarida esa qorbona teplitsani polni. Tashqarida hozir -8 bo'lyapti. Mana sezayotganingizdek, qor yomiryapti. İçkarda ise peçkasız köçetle turptu oz masleyi kursatam ha. Bana bir de oz işi gene yapılgen. İçkarı yakırıp kursatam ha köçetle gene kolatı turptu. Bana az dolu nasıl ha. İçkarı yakırıp olduk bunu. Yok koyulgen bana. Üç kavatlı. Bana birinci kavat. Vakum. İkinci kavat vakum. Üçüncü kavat vakumda uyutamız ona zobun açıdı. Bana kuşatlarımız turuptu. Bana hiç kanaka peçke yok. Peçke turuptu. Bana içi de uyutuyor mu yaptı. Bana kuruyat yemişizdi. Harorat 20-15'ten hoşladı gelmişse. Peçke yok almış. Bana kuşatlarımız. Bana ko'rayotgan bo'lsangizlar yashnab turibdi mana. Barlarda hech qanaqa kamchilik yo'q. Mana turgan joyida mana gullab turibdi. Azobunachilar. Mana e'tibor beramiz. Va shu holatda mana teplitsam ichida mana hosil bilan turibdi. Mana mana hosili hech qanaqa sovuq urmagan, mana muzlamagan. Bitta qiziqadiganlar uchun ichini ochib ko'rsataman. Sovurganmi yo'qmi? Sovurganda o'ylashlari mumkin. Mana ichida mana peslog'i yupqa, mana peslog'i yupqa, mana ko'rayotgan bo'lsangizlar, mana peslog'i yupqa. Yupqa peslog'i, ichi qip-qizil mana. Hech qanaqa sovurmagan. Mana. Mana. Hech qanaqa sovurmagan. Sovurganda buni ochib ham bo'lmasdi. Boshqalari ham mana yaxshi holatda turibdi. Va mana ko'chatlarimiz ham chiroyli holatda turibdi mana. Hech qanaqa sovurmagan, hech qanaqa hech narsa bo'lmagan, hech qanaqa pechka yonmayapti. Va ko'chatlarimiz mana gullab ham turibdi. Ya'ni ona ko'chatlarimiz shulardan olingan. Mana gullab turibdi. Va hosil ham qurib turibdi xo'sh holatda. Mana pastayim hosil qilib turibdi mana. Ko'rayotgan bo'lsangizlar. Va mana yuqori qismida ham mana gullab turibdi azobunachilar. Ko'chatlarimiz. Va mana ko'chatlarimiz soni cheklanmagan mana. Mana ko'chatlarimiz chiroyli holatda yashnab turibdi mana. Va mana bu tomonda ham mana ko'chatlarimiz. Mana bu yerda eksperimentga polkaga kulbika qilganmiz mana azobunachilar. Mana turgan joyida mana gullab turibdi ko'chatimiz. Mana ko'chatimiz soni cheklanmagan. Bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Ko'chatlarimiz sifati garantiya bor, 100% garantiya. Mana e'tibor bersangizlar, bariga hech qanaqa kasallik yo'q mana. Mana azobunachilar qiziqqanlar uchun mana bittasini olib ko'rsatamiz, mana tuprog'i 15-20 kg atrofida mana. Mana ona nodalar shakllangan, e'tibor bersangizlar, mana bitta nodada, ikkita nodada, uchta nodada, ya'ni ko'chatni o'zi tayyor. Mana bu yerda esa mana 1 2 o'zi 3 4 5 6 o'zi ko'chatlar nodalar shakllanib o'zi, ya'ni globus shakliga kelgan hozir bunachilar, mana uzoqdan ko'rsataman. Mana ko'chatimiz yashnab turibdi mana barglari. Mana ko'ryapsizlar. Hech qanaqa kasalligi yo'q. Mana azobunachilar. Sizlarga boshqasini ham olib ko'rsatamiz. Boshqasi ham shunaqa holatda, yaxshi holatda mana. Mana azobunachilar mana. Ko'chatni yashnab turishiga qarang mana. Ona nodalar shakllangan. Mana ona nodalar o'zi shakllanib bo'lgan.
Ana ko'chat chiroyli holatda mana. Ko'rsangiz mumkin. Ko'chat tanlashda adashmaymiz aziz obunachilar. Mana tak qismida ko'ryapsizlar, uzun ona nodalar shakllangan. Yuqori qismida ham mana ona choqlar o'zi shakllanib, ko'chat ulushi solishga tayyor holatda turibdi. Ya'ni ko'chat o'zi uyquga kirmaganda pechga yoqilganda pechga o'zi yonmayapti. Pechga yonganda qachonlar gullab ketardi. Qaysigadir issiqlik tekkan, gullab ketgan, o'z gullab ketganini ko'rsatdim. Mana orada gullab ketgan mana. Bu esa issiqlik shunga tegib tekkan mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana boshqa joydan ham ko'chat olib ko'rsataman. Mana azobnachilar, ko'chatning uzoqdan holatini ko'ramiz. Mana. Mana tayyor 15 kilo. Tan 8 kilodan 5 kilo 5 kilo eng kam 5 kilo bo'ladigan bo'lsa, yana har xil kovlaydi. 8 kilo, 12 kilo, 15 kilogacha mana e'tibor berayotgan bo'lsangizlar, ona nodalar o'sha shaklini bo'lgan mana. E'tibor bersangizlar mana. Pastida esa ikkita suvol ketgan, ya'ni ikkita novda uji mana. Ikkitadan to'rtta bo'lgan. To'rtta uji beshta novdana chiqqan. Ya'ni o'sha bizga kerakli globus shaklini bizga keltirib beryapti. Mana bargida hech qanaqa kasalligi yo'q. Mana barglarni hamma tomonini ko'rsatamiz. Mana. Tashqarini ko'rdingizlar, minus 8. Mana azobnachilar. Ko'chatlarni yashnab turibdi. Mana plyonkani ichida. Mana e'tibor berayotgan bo'lsangiz, mana gullab turibdi ichida ham. Ko'chatlar yashnab turibdi, mana bu yoqda ham gullab turibdi, mana orasida. Ko'chatlar bomba. Murojaat qilishlaringiz mumkin bemalol. Mana 3 qavatli. Mana bu yuqorida 2 qavat, pastda mana 1 qavat, 3 qavatli. Vakum qilingan azobnachilar. Mana bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Telefonlarimiz 24 soat ishlaydi hozir. Videoda nomerlarni qoldirib o'tib ketamiz.